Kecha mana shu qishlog'ini do'stim aytgan menga. Voh, mana bu qishloq, mana bu uy namuncha chiroyli bo'lmasa-ya. Vau. Bitta ko'zim juda ham qiziqqanman. Vau, namuncha chiroyli bu. Vau. Mana shu. Alo, o'rtoq. Ha. Ana o'zi bitta zo'r uy nima, anavi qo'yan bor uyni oldiga shag'ni. Ha. Hop, mana shu bo'lsa kerak. Qani, asta. Assalomu alaykum. Hop, kim bu? Men qishlog'inglarga, Unus qishlog'imdan haydaluvdim, mana shu qishlog'inglarga keluvdim yashashga. Do'stim aytgan endi. Mayli, bizdan nima xizmat? Shu menga uyni qaysi uyga turishimni ko'rsatib bersangiz. Mayli. Ana, Vau, shu uymi? Rahmat. Vau, uyimni qaranglar, do'stlar, qanday chiroyli. Mayli, sizlarni joylashtiring. Ey, Assalomu alaykum. Ha, nima deysiz? Aytguncha kaltang qolib ketibdi. Rahmat. Do'stlar, qanaqasiga? Mana sizlarni joylashtira qolay. Hop, judayam xursandman. Yonimda telefonim qoladi. Telefonim qoladi. Va mayli, uxlaymiz. Oy, ertalab tushdik, qani. Ko'chalar aylanib kelay. Qishloq yaxshi ekan lekin. Qishloqdagi do'stlar, qishloqdagi eng zo'r uy Mamerdi, ikkinchilikka maniki. Ey, Mamer, bugundan boshlab qo'llarimga sen qaraysan. Bo'ldi? Mana. Bering. Oylik ham beraman senga. Hop, do'stlar. Qaranglar qo'yga. Bumboyinki. Birato'la mollarni ham boqqanman, qaranglar. Mana bitta buzoqcha tug'ildi. Bag'lagan bor. Ey, Baxti. Amir. Mana seni puling. O, rahmat. Uyga kiramiz. Tayyor noutbukcha ham bor ekan. Ha, televizori bor. Hop. Endi somonlarni o'zi solamiz. Hop, qancha qarang, tushib qolyapti. Mayli. Amir, Qalaysan? Yaxshi. Mayli, yaxshi dam ol. Yo'lli. Ozroq uxla olaman-da endi. Ertalab bo'ladi. Ancha qarang'i. Qarang'i, mayli, ko'chalar aylanib yuraylik. Qalaysizlar, yaxshimisiz? Ye, men hayronman. Xo'p. Do'stlar, chiqib yaxshi joy ekan, a? Menga yoqdi. Mana shu somonlarni o'g'irlaymiz. Mer uchun-da endi, mer. Ey bola, nima qilyapsan? O, mer. Shu endi ana unaqa nima edi? Somonlar olayotgandim. Bu aholiniki bu. Ne deyapsan? Bo'ldi. Ozroq oldimda. Ketdik uyga. Ikkita mana shunaqa uy bo'lishi kerak. Manimcha ikkita shunaqa uy. Topdimmi? Da, shunaqa. Nima deyapsan? O'g'irlikka tushamiz deyapsanmi? Yo'q, nima? U yaramas. U Oy. o'g'irlik qilyapsan. Men hech nima o'ylaganim yo'q, mana turibdi narsalar. O, plyajchasi bor ekan, cho'milsak hozir. Ограбление bo'ldim, stopga. Hozir, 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 hozir. Stopga, uyimdan stopga. Hozir, hozir, hozir. Men Uyimdan stopga. boryapman, men. Tezroqga. Boryapman, e. Eng, iching. Tashladi, ya. Mana somonlar mana bu yoqqa o'rnatib qo'ysin. Vaqtga senga Hozir, pul 5 beraman. minut. Men yordam beraman. Ya kerak emas, men. Hozir pul beraman. Vaqtga. Kerak emas, men. Kerak, kerak. Mana. Ol. Rahmat. 55 ta do'stlar. Menimcha 9dan yarim bo'lishi kerak. Xo'p, do'stlar, hammaga xayr, sizlar bilan men Forex bilan kanalimga obuna bo'linglar va hammaga xayr.